Assalomu alaykum aziz do'stlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar bo'linglar. Odamlar, odamlar eshitmadi nimalar, bog'da bitgan odamlar. Keling tanishtiringlar mehmonlarni. Ha, o'taga, muxlislar yaxshimisizlar? Savollar yaxshimi, ishlar yaxshimi? Yaxshi keldingiz. Qimizi oilasidan, Dudu gap jamoasidan. Sharifjon, qarsa kelinglar. Stilist, grimyor va yangi guruh bilan. Sharif bilan birga. Zar guruhi Manzura. Sharif, qo'shiq aytsang yomon emas, to'g'rimi? Nihol mukofoti sovrindori. Ömedaqon. O'zbekiston xalq artisti ning farzandlari. Bular ham Nihol mukofoti sovrindorlari, o'tirib olganini qarang. Madina Mumtoz. Qarindoshlar bitamandami deyman? Ikkitasi degan edi, yomon seriozlik o'tirib olibdi lekin. Shovqidan bo'lsa endi deydi. Shovoz xonandachalar. Ajoyib guruh, yosh guruh. Via Marakanda guruhi. Nima? Via dedim, nima dedi? Nima dedingiz, qaytarib oling. Xarashu. Vio Marakanda guruhi. Vio Marakanda emas. Ha. Marokanda. D oxiri A'si yo'q, deraymi? Farqlarmisiz? Marokanda emas. Ha, Marokandmi? Marokand. O. Kech. Qani o'zlaridan so'raylik, nima? Vio. Vio Marokand. O'zlari ham D oxiri, to'g'rimi? Ko'rdingiz? Marokanda degan joyi yo'q. Yo'q endi. Sirdaryodan da deydi. Sirdaryoda shunaqa. Vio Marokanda deb borsak ham bo'ladi. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi keldinglarmi? Kayfiyatingizlar qalay? Mikrofon olinglar, mikrofon. Savollaringiz yaxshimi? Mikrofon olinglar, qo'linglar. Mana, xudo xolasa mart oyida Istiqlol san'at saroyida 3 oy konsert beryapsizlar ekan. Eshitdik, mana biz xursand bo'ldik, xudo xolasa. Konsertlar 29. Sizga u binasi berishganmi deyman bular? Nimaga? Yo'q, u binasi berishmagan, Javlon Shodmonov shunaqa. Javlon Shodmonov shunaqa, iltimos. Men guruhim keladi hozir. Faqat tema konsert to'g'risida bo'lsin dedi o'shanga. Faqat bugun любой gap konsert to'g'risida bo'ladi. Umid yaxshimisan, konsertga borasan? Vio Marakandan konsert to'g'risida. Ha, Vio Marakanda. Marakanda. Ha. Kanda guruhini. Kandacha. Sho'rbochalar bilan dedi-ku. O'shanga konsert qachonga xudo xolasa? Nechinchi yili? 2019. Demak, shu yili bahor oylarini birinchi oyi, bahor oyini ilk oylari, aprelning boshchalarida. Aprelning boshiga sal yetmasdan Vio Marokand guruhining konsert dasturi bo'lib o'tadi. Konsert albatta 100% panorama bo'ladi. U konsertda ajoyib shoular va kulgi ustalari va siz boshlovchi ekansiz, eshitdim. Yo'q, eshitishimga qaraganda Bravo jamoasi u yerda ishtirok etadi. Ma'lumcha bu konsert Bravo'niki bo'lsa kerak. Siz boshlovchilik qilmaysizmi? Yo'q, men orqada boshlovchilik qilaman. Orqada bolalarga chiqinglar, u chap chiqdi, uni vaqti keldi degan boshlovchilik qilib turaman. Rejissyormi? Ha, rejissyor yordamchilarim. Rejissyor Javlon Shodmonov-ku, bilasiz, tanisiz. Tanimaysizmi? Javlon Shodmonov. Javlon Shodmonov 1985-yilda Sebzorda 9-chi yerda tug'ilgan. Aha. Ma'lumotim unchalik oliy emas. Chunki oliy bo'lgan bilan ingliz tilini yaxshi bilmaydi. Yo, oliy-ku, ingliz tilini bitirganmi? Yo, ingliz tilini bitirgandan keyin ingliz tilini bilish ham kerak-ku, to'g'rimi? Tujaga bordida inglizlar bilan suhbatga bordi, Javlon Shodmonov. Joyda emas, posolstvoda. Amerika posolstvosi. Amerikaga viza olayapsiz. Jahon bilan kirganda kechirasiz. Nima ish qilasiz? Ingliz tilini o'qituvchisi bo'libdi. Bitta savol bergan ekan, "What?" degan ekan, atkaz pechat bosib berdi. O'shandan beri bechora Amerikaga bora olmaydi. Nimaga? Uning vizasi bor. Bormi o'zi? Siz hozir tuhmat qildingiz. Yo'q. Mayli, nima bo'lsa ham Jonas Shodmonov. What demagan? It's a front of one, it's a front of Dodo. Yes, okay, come on degan bo'ldi. Hech come on demaganda. Come on degan, borib aylan degan bo'lchaqasi. Undan keyin bordi. Xalaq ingliz tilida. Jonas Shodmonov tasavvur qiling, ingliz tilidan dars berib. Hello, my name is Jonas Shodmonov. I am teacher English deyapti. Hech kim gapiga quloq solmaydi. Yana konsert to'g'risida gaplashaylik. Konsertda nimalar kutilyapti? Nima bo'ladi bu safar konsertda? Sizlar ming bor uzr umidi. Prosta sizlarni bular yonida turishga chaqirganmiz. O'shuncha xafa bo'lmanglar, prosta konsertda rosa maqtashimiz kerak. Rashid, siz mana eshitishimga qaraganda yangi qo'shiq, yana sizlar ham o'sha boshqalar qo'shig'ini kuylashni boshlayapsizlar, demak bu yaxshilik alomati. Endi xudo xolisi konsertda yangi ashulalar bo'ladi. Hali ham eski ashulalar aytib o'tirmang, toshbo'ron bo'lishaning aniq-ku. Bitta maslahat bordi, Javlon Shodmonov shuligi 3-chi bo'libdi rep aytibsiz. Birorta qo'shiqlarda hamma kliplaringda Javlon Shodmonov bor, to'g'rimi? U majburlab tiqadimi o'zini kliplaringga?
Ya nimaga endi? Bilaman-da. Mishtashlarda o'zlarining joylari, o'rinlari bor. Yo'q, hamma kliplarini, qaysi kliplaringda yo'q Jolon Shodmon? Mana umid ko'rganmisiz siz? Siz bojalarni qaysi klipida yo'qsiz? Shuni esla olasizmi? Ya, endi men bojalarim. U video marakand emas-ku. To'g'rimi? Video marakand emas-ku. Video marakand. Qanda? Ana o'sha video marakand bo'la. Oxiri ad jo'lam bo'ladi. Lekin gap yo'q. Video marakanda. Video marakanda, lekin haqiqiy zo'r guruh. To'g'rimi? Yoqadingizmi? Umidaxon, mana bu yangi qo'shig'ingiz chiqdi-ku. O'sha konsertda aytasizmi? Taklif qilishni aytaman. Nima edi? Ozgina prepevni aytvoring. Aybim nedir? Aybim nedir? Agar vaqtingiz bo'lsa albatta. Aybim nedir, aybim nedir, balki senga ayroligim yaxshidir. Aybim nedir, aybim nedir, yurakdagi sevgim umrim naqshidir. Keldi. Darman, bu aybini qidirib yurgan odam to'g'risida bu ashular. Ha. Aybini qidirib, aybini bilmay, ana aybini hech qachon ta'minlaydiganlar to'g'risida ekan. Ana ayb ishlik qilib turib, bilib turib, aybini ta'minlay o'tiradi, aybim nima? Mana shu qo'shiqni konsertda aytsa qanday bo'lar o'rtoq? Ha? Mana shu qo'shiqni konsertda aytsanglar bo'ladimi o'zlaring? Video marakandada. Video marakandada bar maqtashimiz kerak edi, o'rtoq to'g'ri tushunsan ham, cho'loq iltimos qildi. Shu qo'shiqni bera olasizmi video marakandaga? Mayli. Serozni gap. Yo, endi tasavvur qiling, endi kapitanni bu yo kishim aytayotdilar, Umidaxon. Meni dadam kapitan, meni dadam. Meni xo'jayim kapitan, deb. Qarsa kela bo'lsam Umidaxonimga. Rahmat. Zar guruhidan finalda eshitamiz. Mumtoz Madina Mumtozdan. Bilaman bugun ancha bo'ldi sizni ko'rmaganimizga. Madina necha yil bo'lib ketdi? Necha fasl o'tib ketdi? Jadam ko'rmaysiz. O'shaning uchun bejizga chaqirmadik. Ijod qilyaptilar, men. Ijod qilma. Yaxshi, bekordan chaqirmadik bularni. Siz uzatmayotgan durust ijodlarini. To'g'ri, bu aybim meniki. Men albatta Umidani chaqirsam, Madina Mumtozni ham chaqiring deyman, sababi bular dugonada. Shuni yopsam baribir kelishadi. Yana bitta dugonlari bor edi, ularni ham chaqira olmadik. Ularning vaqti yo'q ekan, o'shaning uchun sizlar kelganing uchun katta rahmat. Yana chipra chipra dalini so'rayotgansiz lekin. Unmaytanglar. Va yorib yorganlar chipradalini. Qanaqa? Ana laylak keldi, yoz bo'ldi, qanot qog'oz bo'ldi deb so'rayotganlar. To'g'rimi Umid eshitganmisiz? Ha, boychechagim boylandini ham shuning ham muallifi topilmagan, hamma ashulani men aytganman. Yo, rostini, tegirmonning charxmalagi aylansin, aylansin ham shuning uchun. Takadum, dum, takadum, dum. Lampa, yo, ixtiyot bo'ling, ixtiyot bo'ling, oldingizda sal o'g'irlar turibdi, boshingizlar ham sekin. Fit qorishimun bugun, o'shuning uchun video marakandan juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Davom etamiz aziz do'stlar. Endigi navbat musiqaga sahnada. Arakaradar haqiladik ko'rachoklar. Madina Mumtozga beraylik. Qo'shiqlarni bir eslab olsinlar. Derazadan boqar sohib jamoloy. Nigohlar to'lar darashma jiroy. Kechirgin bo'libman oyga maqliyo. Yeah.
Rahmat. Aytdim-ku, anu Layla keldi, hozir siz aytgansiz, ishonmadingiz, to'g'rimi? Anu Mumtoz to'yxona ham shularniki bo'lsa kerak. Ha, mana shularniki bo'lsa kerak o'zi. Lekin haqiqatan ham qo'shiq, haqiqatan ham ustoz san'atkor qo'shig'ini zo'r aytibsiz. Rahmat. Siz aytibsiz, lekin qolganlar o'g'irlamasin, iltimos sizdan tegishli emas. Rahmat sizga. Konsertga o'tasiz albatta. Mayli, o'sha konsertda agar mabodo o'zi qaysi konsertga borib qo'shiq aytadigan bo'lsam ham, Jahongir aka bilan birga borishim kerak ekan-da. Men ashularni jim etib tursam, ular ovozingizni eshitmayapti, deb bersalar bo'ldi ekan. Jahongir Fozijonovga hali masofchikmi? Ha. Odamlar baqirib ushin chaqirasizmi? Yo'q, sekin-sekin borib masofchik ham bo'ladi. Tasavvur qiling, hozir kepkalar kiyib olganimizda sportkalar qo'yib, baqirlar, yuramizmi? Yo'q, kimsa Buyo Marakamni guruhini borib. Ashlan boshdan oxirgacha ham o'yinchi ham bo'lib turibmiz. Va chekinga ham o'yinchi bo'lib turibmiz. Marina Mumtoz. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Zo'r TV, bojalar community, ko'rsatuvlarning zo'ri, bojalar community. Sahnada Targ'ibot jamoasi, marhamat. Valla, shu yapon qizlariga tushunmayman-da. Nimaga tushunmaysan? Yaponcha gapiray, qadin tushunaman. Shahboz, sen Hindistonga borsanmi? Tayyare. Bizaga nima olib kelding? Kasallik olib keldim. Mana Zo'r TV'ni kuzatib boramiz. Zo'r TV'da nokaut battle degan ko'rsatuv bor. O'sha nokaut battle birinchi shartida shu bitta ishtirokchi chiqib, kichkina-kichkina hazillar o'qiydi. Aforizmlar. Mana shuni community'da sinab ko'ramiz. Qanaqa bo'larkin? Mana men boshlab beraman. Oldida xaltasi yo'q kenguru bolasini paketda ko'tarib yurar ekan. Menda ham bittasi bor. Qani? Ayt. Homilador qaldirg'och pingvinga o'xshar ekan. Hurmatli tomoshabinlar, sizlar hayron bo'lmanglar. Targ'ibot jamoasi shunaqa odat bor. Kimda kim hazil qilsa, u hazilga hech kim kulmasa, mana shunaqa qilib ketadi. Hey, menda ham bor zo'ri. Aha. O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga chiqalmaslik bo'yicha jahon chempioni bo'ldi. A yana bitta bor. Qani? Ayt. Hammani paypog'i teshilsa, yirtilsa, talabalarni paypog'i sinib ketar ekan. Kuldi-ku. Mana shu jahl qilishi bor, jonimga tegib ketdi. Mana haydab boramiz komandaga. Haydab boring. Yo'qol, bor. Taksi noyiga. Yaramazlar. Yer, to'xta. Saloni, Toshkentga. Ha, nima bo'ldi? Mikrofon qolib ketdi. Demak, Targ'ibot jamoasi Gulbaroz olqishlarda o'z sahna ko'rishlarini boshlaydi. Yangi yil kuni yoshligim esimga tushib ketib, qorboboga kontraktimning 50%ini to'lab bergin deb xat yozsam, 50% qo'shig'i qani degan javob xati keldi. Davom etamiz bizda dastlabki sahna ko'rinishi avtobusdagi holat. Alo! Avtobusdaman, avtobusda. Hey. Sekinroq, odam bor. Uzr. Avtobusdaman, tushib telefon qilaman. Hey, aka, astoro, sizdan boshqa ham odam bor bu yerda. Eshitmayapti-da. Hey, Telegramga kir, yozaman, Telegram. Uzr, men hal qildim. Telegram deman.
Ko'ramiz bizda Malika savdo majmuasida ota va bola. Telefon! Joningga tekkati. iPhone, Samsung, Artel. Hadi, boshqa magazinlar ham boramizmi? Sotuvchini qaramaysan, joningga tekkati. Barchamizga ma'lum, Chevrolet, Audi, avtomashin mashinalarida xavfsizlik yostiqchalari mavjud. Ko'ramiz o'zimizning Matiz avtomobilda xavfsizlik yostiqchasi bo'lganda qanday bo'lardi? Davom etamiz. Bizda keyingi sahna ko'rinishi o'ta jonidan to'ygan odam. Mashta o'zimni tashlayman. Yo'q, yo'q, tashlama. Yo'q, tashlama o'zimni. Hammasi aytganday bo'ladi. Tashlama. Iltimos tashlama. Yo'q. Sen aytganday bo'ladi hammasi. Yo'q-a? Ha. Telefon aka, telefon. Juda ham shoshib turgan payt ukasini oyoq kiyimini kiyib olgan Zohir Shoh Jo'rayev konsertda. Dor qalbiga yo'l istab, g'unchalagan gul istab, bir mehribon qo'l istab, yaxshi ko'rib qoldimda. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Yaxshi ko'rib qoldimda. Barchamizga ma'lumki, qishda sovuq qorda ota-onalarimiz ukalarimizni yoki farzandlarimizni qalin kiygizdirib qo'yishadi. Ya'ni sovuq otmaslik uchun. Ko'ramiz bizda qalin kiyinib olgan bolacha. O'yib kelmayman endi. Endi nima qilaman? Ukam, nima bo'ldi? Sumkamni yo'qotib qo'ydim. Nima? Sumkamni yo'qotib qo'ydim. Nima yo'qotib qo'ydi? Sumkamni yo'qotib qo'ydim. Orqangda yilimi? Ko'ramiz bizda dunyodagi eng xunuk qiz. Yo'q. Ukam, nima yig'layapsan? Ukam, men singlimman, men tushundingmi? Uzr. Singlim, nimaga yig'layapsan? Hamma xunuksan, xunuksan deb jonimga deyib ketdi. To'ydim bu hayotdan. Singlim, unaqa demang. Bu dunyoga hammamiz chiroyli bo'lib kelamiz. Hech kim xunuk emas. Hamma chiroyli. Shu qatori siz ham chiroylisiz. Rostami? Ha, chiroylisiz, chiroylisiz. Bojalar guruhining guli ashulasi shu darajada ommalashib ketdiki, hattoki hayvonot bog'idagi hayvonlar ham qo'shiq kuylashni istab qolishdi. Ko'ramiz bizda hayvonot bog'idan kelgan xor ansambli. Sizlar bilan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutining targ'ibot jamoasi bo'ldi. Unutmang, targ'ibot jamoasi sizning kulguingizni kafolatlaydi. Yaxshi qaul etil balim, kuchli etmoqdaman. Oh,
Davet etmemiz aziz dostlar, yeni gün albat musika gel, sahnada... Bio! Marakanda! Kulguga sahnada yosh dizayn jamoasi. Marhamat. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Sahnada yana yosh dizayn. Assalomu alaykum. Doston? Ha, ko'zingni achkida qilib olding? Zireniyaniki? Ha, men saniki deb o'ylaman. Bolalar, men shu community'ga chiqishimizdan tashqari yana bir shifokorlik faoliyatini olib boryapman. Yo'q, juda bir muvaffaqiyatli keldi. Birinchi bemorimni zo'r davolab jo'natib yubordim. Qanaqa? Kar bemorni davolab chiqarib yubordim. Bo'lishi mumkin emas, ishonmayman. Mumkin, mumkin. Yo'q. Namoz? Karni ham davolab bo'ladimi? Bo'ladi. Qanaqasiga? Qo'li sinib kelib gips qilib chiqarib yubordim. Shunaqa desalar-ku, men yangi yil kuni shundoq aylangani chiqdim-da, ko'chada yursam, bitta qizga shundoq ko'zim tushib qoldi, yomon ham yuragidan urdi. O, keyinchi. Masjidda qolib ketdi izi bor, haligacha ketmayapti. Mana men yangi yil kuni qizim bilan parklarni aylanib yurdim, bittasi kelib turib, kayfi beliga tepdi-da. O, keyin nima qilding? Qizim bilan siraz qochib ketdi, kayf belini ushlab yotib qoldi. Men yangi yilni nishonlash uchun toqqa chiqdim Chorvoqqa. Yo'q. Dacha ham bor ekan. O'o, basen ham bor ekan. O'o,
otam bor ekan. Keyinchi? Onam keldi, lekin janjal bo'lib ketdi. Nima qilib o'tirsan? Qo'yver namoz. Hayotda o'zi hamma narsa bo'ladi. Demak, dizayn jamoasi o'z sahna ko'rinishlarini boshladi. Qani bo'ldi dizayn? Tasavvur qilib ko'ramiz, ko'rsatuvdan oldin muxlislarimiz tashqarida turganda yulduz san'atkorlarimiz keladi. Endi o'ylab tasavvur qilib ko'ramiz. Muxlisa qizlarimiz san'atkorlarga bo'lgan munosabati. Voy voy, qara, Jahongir Fozilxonov. Voy, menga qaradi. Menga qaradi. Menga qaradi. Menga qaradi. Menga qaradi. Menga qaradi. Voy, qara, Dilshod Mirzamurodov. Voy, senga qaradi. Senga qaradi. Senga qaradi. Senga qaradi. Senga qaradi. Davom etamiz bizda navbatdagi sahna ko'rinishi oilalardagi holat. O'g'lim. Hop. Mening kostyum sanikimi? Ha, meniki. Aniq saniki? Ha, meniki. Mana cho'ntagidagi sigaret kimniki? Meniki emas. Kostyum sanikimi? Meniki. Cho'ntak sanikimi? Meniki. Sigaret kimniki unda? Meniki emas. U qanaqasi saniki bo'lmaydi? Mana meni sigaretim, bu meni sigaretim emas. Onasi aytdimi bu meniki deb, o'g'lingniki deysan, ya? Davom etamiz, bizda navbatdagi sahna ko'rinishi ko'chadagi holat. Okey, assalom. Mana shundan qizni ko'rmadinglar? Yo'q, ko'rmadim. Okey, assalomu alaykum. Mana bundan qizni ko'rmadinglar? Ha, yo'q, yo'q, yo'q. Qattan topaman. Okey, assalomu alaykum. Mana bundan qizni ko'rmadinglarmi? Yo'q, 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 ko'rmadim. Voy, qatti yurganing uni qatti. Aziz aka, mana qotdim. Qatti yursan, lekin qidirib yotaman men seni. Bu seriyasiga ham ulgurmadim. Futbol millionlar o'yini. Tasavvur qilib ko'ramiz, Braziliyada futbol. Oshir, oshir. Ha, ha, ha. Ket, ket, yaxshi, oshir. Ana endi futbol Angliyada. Ha, ha, oshir, oshir. Ayti gol! Ana endi futbol o'zimizda. Jeparib qayda yuribsizlar? Ochiq turibman-ku. To'p Genrixdami? Hozir ochiradimi? Endi nima qilay? O'ziga qaytarib beraymi? Yuvib ketmang, mana shu nomerda bo'laman. Davom etamiz, sevishganlar xiyobonda. This one's for you and me. Jonim, yaxshi keldingmi? Rahmat. Bugun men senga ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydim. Bugun men senga ajoyib fokus ko'rsataman. Ko'rsating. Men hozir senga kartani chillayman. Senga o'shani qaramasdan turib qanaq kartaligini top beraman. Kelishdikmi? Xo'p. Tuz chilli. Tuz chilli. Tuz chilli. Oradan bir soat vaqt o'tdi. Tuz chilli. Bo'lmasa qanaqa karta? Bilmayman. Men kartani farqiga bormayman. Davom etamiz. Bizda navbatdagi sahna ko'rinishi taksidagi holat. Azor bo'ldi lekin, mazur. Katta leytenant Ubaydullayev. Hujjatlaringiz. O'zim hal qilaman. Men qarang, siz ani Shuhrat tanisizmi? Yo'q. Voy, Shohjahonnichi? Yo'q. Abrorni ham tanimaysizmi? Yo'q. Oradan bir soat vaqt o'tdi. Ani Quvondiqni tanisizmi? Yo'q. Yusufni tanirsiz? Ha, taniyman. Biz o'sha ulfatlarimiz ketdik. Davom
aytamiz, tasavvur ko'rasizlar, 20 yil stoyankalarda parkovshiklik qilgan ayol oilada. Ha, kele, kele, chapro, chapro. Unro, unro, ha, to'g'riga, to'g'riga, to'g'riga. Ha, mana mashta, ha. Ana. Tak, siz shkop ichidan chiqing, ha. Sekin, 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 ha. Yuring. Yo'q, yo'q, ha, keting, keting. Rahmat, sizlar bilan dizayn yoshlari bo'ldi. Rahmat. Davom etamiz aziz do'stlar, endigina navbat musiqaga. Sahnada Umidaxon, marhamat. Madina Mumtoz. Dio Marokan guruhi. Manzura xonim, Sharifjon hamda Zar guruhi. Qarsangizlar. Dilkashlar jamoasi. Targ'ibot jamoasi. Aziz do'stlar, biz siz bilan xayrlashmaymiz, shunchaki keyin ko'rsatuvda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar. Omon bo'linglar.